Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Kezib safarimizni 7-chi kunida Pamukkale yodgorligiga yetib keldik. Hozircha turli toshlardan iborat bo'lgan hududda yuribmiz. Oldinga qarab ketmoqdamiz. Bu yerga kelish uchun ancha qiyin va mashaqqatli yo'llar bosib o'tdik. Juda ko'p vaqt yurdik. Keyincha ham avtobusda ham boshqasida ham mehmonxonadan yarim chala uyquga to'ymasdan turib yana darcha davom ettirdik. Mana hozir oldingi tomondagi videoda davom ettiramiz. Qadimgi ko'rinishida maqbara sifatmi, bilmayman endi nima deb atasak bo'ladi. Toshlardan iborat joylar. Ichida hech narsa yo'q, lekin Jamshid kelyapti mana. Mana bu joyga kirdik, ko'ray chiqan. Qabr yo'q, lekin mozor bo'lgan bu. Bir kishilik xona bu. Toshdan terib chiqqan. Qabr bu yo'q, boshqa hech narsa yo'q, Jamshid. Xotiram. Turadir. Mana. O'k ketib qoldi. Bu qolamon. Miloddan avvalgi 2-3 asrlar tegishli qabr ekan bu. Qabr kattaligini. Bu xona-xonali bu. Qayerdan nimadir bo'lgan eshikchasi bor ekan. Toshini qara, qanday yasagan uni? Bertol qabriston qanaqadir qasr bo'lgan bu yerda. Mana to'rt chekka emas, qabr bo'lishadi. Tomoniga har xil gullar ekib qo'yilgan. O'zi kelganimizdan boshlab birinchi e'tibor bergan narsam yashillikni, daraxtlarni, o'simliklarni hurmat qiluvchi, yaxshi ko'ruvchi xalq ekanligini his qildim. Chunki kecha Bursadan Denizga kelguncha bo'lgan joyimizda fermerlik yerlarini ko'rdim. Fermerlik yerlarida daraxtlar o'rtalarida, har xil joyda bug'doy ekilgan, boshqa narsa ekilgan, lekin daraxt turibdi, daraxtga teginilmagan xuddi shu holatda. Hozir mana shlanka orqali sug'orilsa kerak bu gullar, lekin atrofda mana toshli joylari ko'rinishi uchun bo'lsa kerak, balkim boshqa daraxtlar kamroq. Avgust bo'lgani uchun nima kamroq. Saroy haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Shu milodiy 2-3 asrga tegishli bo'lgan. Ro'ta keyingi davrlarda. Rim saroyi bo'lgan bir qayerlardadir shoh o'tirgan bo'lsa kerak.
رو یم بنده اونجا خطره دیگه جای رو یم بنده خمه از اینجا سایی همون رو برادغنده اینجا خمه اخیم باشه خیم ریم دوریه دیگسته خب اینجا یک آمان رو